to'g'ri so'zlab, to'g'rilikni kuylab, to'g'ri yashagan odamga qiyin ekan. To'g'ri so'zni aytishdan o'zini tiyolmasdan ba'zan qiynalar ekan. Zotan to'g'ri so'z hatto tuqqaningga ham yoqmasa-da, to'g'ri odam to'g'ri so'zlab to'ppa-to'g'risini gapirib o'zini ancha yengil his qiladi. Va albatta paydarpay nohaqlikni ko'rib, riyokorlikni ko'rib turib indamay ketaverish esa unga vijdonsizlik bo'lib ko'rinadi. Odatdagidek har qanday roya andishani yig'ishtirib qo'yib va ayniqsa o'z e'tiqodimdan qaytmagan holda sizlarga yana bir to'g'ri so'zni aytib o'tishni o'zimga burch deb bildim. Ba'zi bir nozik o'rtoqlar mendan o'rinsiz ranjib yurmasinlar. Chunki men hamisha to'g'ri so'zlab to'g'risini aytib va hatto to'g'ri g'oyalarni kuyga solib kuylab kelganman. Hali beri bu muqaddas yo'ldan qaytish niyatim yo'q albatta.